albatta bu tadbir ya'ni butunjahon turizm tashkilotini katta bir tadbiri o'zbekiston uchun birinchi marta ilk marta ya'ni ilk martaligi faqat aynan shu tashkilotni univito o'zini ilk tadbiri ma'nosida emas umuman birlashgan millatlar tashkiloti tarkibidagi o'sha tashkilotlarni o'zi o'zbekistonda birinchisi ilgari bu darajadagi katta sammitlar konferensiyalar bo'lmagan ya'ni dunyo miqyosida bmt yo'nalishida endi bundan qanday foydalansa bo'ladi tadbir o'tkazdik o'tib ketadi to'yga o'xshab o'zbeklarda aytadi to'y tez o'tib ketadi deb buham o'tib ketadi ikki uch kunda lekin biz nimadan foydalanib qolsak bo'ladi birinchi o'rinda o'zbekistonni imidjini ko'rsatish ya'ni imidjini dunyoga yoyish uchun sababi mana o'zinglar ham ko'rib turibsizlar juda ko'p xorijdan ommaviy axborot vositalari kelgan masalan har bir davlat mo yuzdan ortiq davlat vakillari qatnashayotgan bo'lsa har bir davlat o'zini ishtirokini ma'lum bir ma'noda mayli bir qisqa satrlarda bo'lsa ham yoritadi demak bu yuzlab davlatda o'zbekiston haqida kun tartibida nimadir chiqadi degani shulardan to'g'ri foydalanib qolishimiz kerak va bu yani. orqali turizm oqimini oshirish mumkin ikkinchisi siyosiy maqsadlarda foydalanish mumkin chunki shuncha davlatni rasmiy vakillari mana yani turizm vazirlariga yuzga yaqin turizm vazirlari ishlayapti şey ular kelgandan keyin turli masalalarda balki investitsiya masalalarida balki boshqa hamkorlik masalalarida o'zaro siyosiy muzokaralar olib borish mumkin haligi ko'z ko'zga tushganda bu boshqacha yozishmalar qilgandan ko'ra sen yaxshisan hamma sendan yaxshi deb yaxshi bir muzokara diplomatiya qilib ular bilan o'zbekistonni hamkorligini yo'lga qo'yish mumkin bundan tashqari yana bir tomoni bunaqangi katta tadbirlarni o'tkazish tajribasi o'laroq tashkiliy ishlarni qilish umuman misol uchun shuncha davlatdan vakillar kelsa ularni qanday kutib olsa bo'ladi reyslarni qanday to'g'ri yo'lga qo'yish kerak yoki bo'lmasam ichki o'sha logistika tizimini qanday tartibga solish kerak shunda ham sal bo'lsa ham bizga bir ko'zgu tutadida xatolarimizni kamchiliklarimizni ko'rib olishimiz mumkin bo'ladi bu tadbir o'tib ketadi lekin shu tadbir davomida olingan bir tajribadan biz keyin kelgusidagi o'sha xatolarimizni qaytarmaslik va to'g'irlashda foydalansak bo'ladi umuman olganda har qanaqangi nima deydi tadbirdan bir yaxshi maqsadlarda foydalanib qolish mumkin